Bel og'rig'iga buni ta'sir qilsa, umurtqalar bo'sh. G'am yemang, yaxshi qilamiz. Agar tashqari tomon shamollash, pamollash bo'lsa, ko'zini chiqarib yuboramiz. Oling, лавровый лист ni oling, soling bankani ichiga, ichiga olov. Hop deng, soling ko'proq, g'ijimlab, g'ijimlab. Soldingiz, qora murch, черный перец. Mana, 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 mana. Qora murch. Ko'rdingizmi? Soling ichiga olov. Ko'rdingizmi? O, soldingiz. Ko'rdingizmi? Soldingiz, endi qarang. Лавровый лист, anavi qora murch, endi ромашка. Ромашка ni o'zini topsangiz yaxshi. Men choyini topdim. Ichiga olov solamiz. Mana soldingiz. Tasavvur qildingizmi? Ромашка ni o'zi solsangiz undan-da yaxshi. Imbir. Imbirni bir choy qoshig'ini, bir osh qoshig'ini soling ichiga olov. Ko'proq soling, qizdiradi. Ромашка, лавровый лист, черный перец, ну и так далее, и так далее. Undan keyin qarang. Kurkuma. Ichiga olov. Vo. Kurkuma soldingiz. Bir osh qoshiq soling menga desa. Soldingiz a? Qalampirmunchog'im yo'q edi. Qalampirmunchoq ham soling. Tushundingizmi? Лавровый лист, qalampirmunchoq, черный перец, qora murch, лавровый лист, ромашка, kurkuma. Soldingiz a? Ichiga olov, ichiga soling ana uni. Ana uni кунжутное масло ni. Xo'p deng. Кунжутное масло ni soling. Solgandan keyin водяной баня ga soling. Водяной баня ga. Tushundingizmi? Qaynab turgan suvni ichiga. Ha? Yo'q, qizisin. Agar tezroq tayyor bo'lsin desangiz, ichiga kunjutni 200 gramm кунжутное масло ni solingda, undan keyin suv soling bir 100 grammmi. Solingda qaynating mana uni. Qaynagan payt suv испарение bo'lib, bo'lguncha qaynating. Suv испарение bo'lib ketadi, сразу o'chirasiz. Tayyor sizga belingizga surtadigan zo'r narsa. Bosing, nevralgiya, bel og'riq, oyoq og'riq, и так далее, и так далее. Nervingiz shamollaydimi? Любой joyga. Tushundingizmi? Qilib ko'ring. Aytganday, bir osh qoshiq, ikki osh qoshiq achchiq ermon gullaridan tayyorlasangiz, undan-da yaxshi bo'ladi. Tushundingizmi? Gazini bosing, proktolog.